Abort qanday qilinadi bilasizmi? Hammangizda tasavvur bormi? Men qiziq so'raganman. Abort qilinganda doktorlar o'zi bilishadi. Bolani kesib qiymalab qiymalab oladi. Qaychini suqib bo'lib bir oyog'ini kesib oladi, qo'lini kesib oladi, boshini kesib oladi. Abort qilish. Bu yomonmi? Bolani o'sha mahalda o'ldirish yomon. Qaysi yomon? Farqi yo'q-ku. Yashash huquqiga ega, ayniqsa bolaga jon kirgandan keyin, 4 oy 10 kunlik bo'lgandan keyin unga bir jon kirdi. Sababsiz, yetarli sababsiz bolani oldirish ko'payib ketdi yoki qiz bo'ldi deb oldirish odam o'ldirish bilan bir xil bo'ladi. Ota o'zining bolasini qotili bo'lsa, ona o'zining bolasini qotili bo'lsa, dodingizni kimga aytasiz? Qiyomatga aytasiz faqat buni. Bolani tug'ib axlatxonaga tashlab ketyapti. Bolasini tug'ib qo'yib yoki voz kechib birovlarning eshigini oldiga